jami bo'lib 27 mamlakatni o'z tasarrufida ushlab turgan va ularni idora qilgan. Bundan xulosa shuki, bobokalonimiz barcha davlat ishlarini mashvarat ila hal qilgan. Jahon tarixida bunday jahongirlar, sarkardayu podsholar juda kam uchraydi. Lekin ularni hammasi ham Shoh Qiron singari tarixda yaxshi nom qoldirmagan. Burxonov. Kechirasiz. Burxonov. Siz katta xolangiz uyida emas. Professor Qoraboyevning leksiyasidasiz. Kechiring, domla. Kechirim so'ragandan ko'ra ilmiy ishingizni yozsangiz bo'larmidi? Butun patok bo'yicha eng yomon ish sizniki-ku. Siz bo'lsangiz uyalmasdan uxlayotibsiz. O'qib chiqdingizmi, domla? Yo'q. Sizning ishingiz o'qib chiqishga arzimaydi. Referat bilan diplom ishini farqiga bormaysiz-u? Domla, referatmi, konspektmi, inshomi, hatto latifa bo'lsa ham ilmiy rahbar sifatida o'qib chiqish sizning vazifangiz. Burxonov, men o'z vazifamni juda ham yaxshi bilaman. Shuning uchun ham mana shu oliy dargohda professor bo'lib ishlayapman. Siz esa o'zingizning vazifangizni bila olmayapsiz-u? Bu ketishda magistr ham bo'la olmaysiz. To'g'ri aytdingiz. Sizning ilmiy ishingiz Nasriddin afandini latifasiga tortadi. Mavzuni davom ettiramiz. Masalan, ulug' sarkarda Iskandar Maqduniy o'z zamonasida. Nozi, nima kitob o'qimoqchisan? Shu desang, afandi latifalarni o'qidim deb qoldi. Ilmiy ishimga kerak bo'lib qoladi. Marhamat, mana aytgan kitoblaringiz. Rahmat. Odamgarchilik bormi o'zingda? Ha? Hamda xolaqo so'rab o'z, mayli o'tirma, sen ham bir qahva paxva ichib ket. Obbo. Ha, Jimmy, qalaysan, yaxshimisan? Juda ham shoshib turibdim, og'ayni, ishlarim ko'p. Xo'p, mayli. Soppa bu yoqqa o'tadi, bu yoqqa o'tadi. Bu yer ishim ko'p deyapman-ku. Yo, sizniki ish bizniki karam sho'rvami? Ha, keyin gaplashamiz. Qachon vaqt topdi hozir? Alo. Manga qarang. Oo. Nimaga hazilni zo'ng qilib qo'yasiz? Manga qarang. Obbo, Zulfi. Zulfi emas. Qachon sochib yuboraman? Xo'p, yuboraman dedim-ku. 3, 4, 5 kun, 1 yoki 2 haftadami yuboraman sochilikka bo'lmaganim. Siz faqat va'da berish bilasiz. Xo'p dedim-ku, xo'p. Alo, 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 antenna olmayapti, alo, antenna olmayapti, alo. Dorimiz bor, zo'rimiz yo'q, bo'pti, mayli. Uf. Voy, voy, ey. O'g'ling kimga o'xshadi ya? Hmm. Shuncha kitob o'qsa ham nog'otchalik aqli yo'q. Voy toba. Ana. Kimga o'xshardi? Sizga-da? To'g'ri. Ko'p kitob o'qishi menga o'xshashi mumkin. Hmm. Lekin nog'ot masalasida o'g'ling shubhasiz xuddi o'zing. Qarang-a. Hmm. Nima bo'lsa darrov meni aybdor qilasiz. Undan ko'ra o'g'lingizga ayting, uylansin. Uylansin? Kimga uylanmasin dedi? Hozir kelsin, men u bilan jiddiy gaplashaman. Qachongacha kitob titib yuradi? Ana endi o'zingizga keldingiz. Bir gaplashib qo'yingchi. Onasi, hozir o'g'ling kelib, men uylanaman deb qolsa, nima qilarding? Voy, nima qilardim? Boshimga tog'aramni qo'yib sovchilikka chopardim. Xotin, ko'nglim sezyapti. Hozir eshikdan o'g'ling Shohjahon kirib kelib, oyi harakatingizni qiling deb qoladi. Voy ey. Tilingizga bol. Qaniydi shunday desa dadajonisi. Gapim kechaver xotin, aytganim bo'ladi. Oyi? Ha? Harakatingizni qiling oyi. Menga yordamingiz kerak. Qanaqa yordam? Menga kerakli adabiyotlarni topishga yordamlashib yuboring. Olgan ilmiy ishimni tezlashtirishim kerak. Na kulasiz? Oling mana hisoblaringizni. Biroq ulamadim, ulamadim. Xotin.
şu oğlun cinni okuması buldu dedi. Nefesiz kursun. Hazır oku ol geleyim yakışı. Doğru etesen. Ertek uyulen kendine ki ipsiz boylanadı kalır. Hey. Hey. Ha? Eyyo. Küçük işi devam ettirmeyiz mi? Tür. Koyun geç artık. Emince nasıl kılasın? Tür. Yok. Böyle bak. İrtege. Bugün işi ertege koymak gibi işler. Hiç duymuyorsunuz. Kinanı ertege kurasın. Kalkıp yürü. Yürü bak. Yürü. Yürü. Ana. Oğlun yam çalgı mıydı? Kanı. Böyle bak. Boş ver. O yüzden bu. Bu böyleysiz mi hala? Hoş. Mene. Mene mundayım. Dostum yolizi. Kalkı yusam iki indi. Gakka karavarin. Labbay. Marhamat, mana taomnomamiz. Nima buyurasiz? Hop. Menga bitta danar bilan kol olib kering. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Kireng. Mümkün mü damla? Ha, keling Burhon, kiravering. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh. Mana ilmiy ishim olib keldim damla. Yo'q, nahotki. Darrov, ha? Yaxshi, durust. Siz talabalarni ta'bir bilan aytganda, ilmiy ishni ko'rib berish biz domlalarning vazifasida, ha? Birinchi betda foydalangan adabiyotlari mundarijasi yozilgan. Ha, bu mundarijangizdan odamni ishtahalari ochilib ketyapti-ku, Burxonov, ha? Rahmat. Lekin asosiy mavzu 4-chi betdan boshlanadi. Ha? Ha. Tushunarli, tushunarli, Burxonov. Sizga nafaqat magistrlik, balki oliygohimizni rektorligini ham olib bersangiz degan bo'pti. Ha? Yo'q. Rahmat, rahmat. Sizga yoqqanidan xursandman, domla. Menga qarang, Burxonov. Bu sizga sirk maneji emas. Tushundingizmi? Tinchlikmi? Tushunmadim. Ilmiy ishingizni bir varaqlab ko'rsangiz, keyin o'zingiz tushunib olasiz. Abu haligi men 40 yildan beri shu yerda domla bo'lib ishlayman. Mani ish faoliyatimda birinchi marta shunaqa voqea bo'lishi. Hozir tushuntiraman. Kafega kirib, sizdan olinmas uka. Yaxshigina masxaravoz chiqadi. Noto'g'ri tushunyapsiz. Men haligi aytyapman-ku, ovqatlangani. Siz tanlagan mavzu juda murakkab bilsangiz. Siz baribir uddala olmaysiz. Tushundingizmi? Nega unaqa deysiz? Oy, menga qarang, Burxonov. Men kallamni kundagi qo'yaman. Sizdan ikki dunyoda ham tarixchi chiqmaydi. Domla. Qani endi uka, xonani bo'shating, chiqing. Bu kishim yana tarixchi bo'larmishlar.
Tarixçi çıkmaydı. Koramaz. Burhanım. Tinchlikmi mi? Mende biror bir gapingiz bormi? Gapim bor. Nima gapingiz bor mende? Shuni bilib qo'yingki, domla. Xo'sh, men ilmiy ishim albatta. Yo'qlayman. Bu domla eng yaxshi himoya bo'ladi. Grantni ham men yutaman. Ko'ramiz. Hozir boraman-da. Ha. Menga boshqa ilmiy rahbar berishlarini so'rab ariza yozaman, bildingizmi? Bu bola sog' emas. Mani qoshga qo'yarlar boshqaro bo'lsam dedim keng ko'ngil yorga berarlar boshpana bo'lsam dedim qayerga borarsan Shokir panalar Shokir kim ya assalomu alaykum va Shohjahon bolam ki İşleri iyi yaptı mı? Yaşı, Shokir uyudu mu? He, uyudu bu mekhayada bulardı. Ana, yatıp da içki arada, kıra ver bolam. Uzun aha. Da bolam kıra ver. Hop. Osmane, koşke koyarlar, koşkara bul. Şu yerde mi sen? Shokir? Nima qilib o'tiribsan bu yerda? Men mahbus 786-chi qamoq darchasidan ma'yus boqaman. Nimalar deyapsan-i? Sen bilan jiddiy gaplashib bo'ladimi o'zi? Bu professor ham qitib yubordi meni. Nima qilishni bilmay qoldim. Ezar yurt sog'inchi dilni yoqaman. Qizg'onishar mendan Zulfiyani nechun to'kay bu dalalarda ketmon chopaman. Sani shin kinolarni ko'rib urib toming ketib qopti o'zi. Dilimda yorimning bedor sog'inchi Zulfiydir u dilda ardog'im. Ey bo'ldi qigina mayna boshchilikni. Sani yoningga dilimni yozgani ketsam u. Ne yerda bo'lsang ey gul anda durchun joni Boburning G'aribinga tarahum aylagil kim Andijonidir. Qayerdadir o'qiyapman buni. Boburnoma. To'xta. Ha? Man, bildim nima qilishni. Nima qilasan? Hindistonga ketaman. Nima? O'ylab gapirsammi, nima senga Hindiston chorsinmidi, marshrutkaga o'tirib yetib oladigan? Hindistonga boraman-da. Ma'lumotlar yig'aman. Sanimasang joyidami o'zi, aytdimmi senga o'qishingda maska taqib yurgin deb. Hamma yoni cho'chqa kirib bosyapti. Pul topishim kerak. Menga pul kerak. Pul hammamizga kerak. Mana maskarboz deb o'ylayapti u. Kim? Gapirsang-chi, tushuntirib, kim masxaraboz deb o'ylayapti? Buni chi, men tushimda ham ko'rganman. Nimani ko'rgansan, tushunmadim. Nimani ko'rgansan? Shohruxxon bilan meni ko'rganmisan, tushunmadim. Voy! Voy! Voy, menga qara, professor! Voy, professor! Sen tushunda oy bilan Mars ko'rib yurmagin! U yoqqa ham boring kelib qoladi unda. Mana bolam, yevolaq. Rahmat. Men. Choy dedi. Sizlarda muhim gapim bor.
xijolat bo'lmasdan gapingni gapiraver bolam. Dadang bilan ikkalamiz sen bilan anchadan beri gaplashmoqchi bo'lib yuruvdik. Ha, xabaringlar bor. Men bu yil magistraturani bitiryapman. Ha, bilamiz. Xo'sh, keyinchi? Qani keyin? Ilmiy ish men bitay deb qoldi. Sen bemalol shoshmasdan bitirib olaver. O'shanga bitirish uchun qaliga bitirish uchun. Nima aytur? Ha, bitirishingga pul kerakmi? Qaliga. Dadenda pul ko'p. Hey. Yo'q, menga ozgina ma'lumot yetishmayapti-da. Topa olmayapman. Ana, men senga necha marta aytdim, shuni kitoblarga tegmagin deb. Mana endi topa olmasa nima bo'ladi? Nima baqirasiz? Kitoblarga bitta o'zim teginmanmi? O'zingiz ham bor edingiz-ku. Yo'q, chiroq vazini. Dada, bo'ldi, qo'yiling iltimos. Men kitoblar topa olmayapman deyotganim yo'q. Men ma'lumotli yetishmayapti deyapman, oyi. O'shanga Hindistonga borib kelmoqchi edim. Voy, voy, voy. Hindistonga degin? Voy. U yoqda nima qilasan, bolam? Ilmiy ishimni davom ettiraman. Dadasi. O'zingni yurtingdan topolmagan narsani begona yurtdan qidirmoqchimsan. Dada, yaxshi, mayli. Nima ham deymiz? Voy. Yaxshi bormi, o'g'lim? Siz yedingizmi? Senti o'tir. Barmoqlaringiz qichishyaptimi? Yo'q. Bormaydi. Hech qayoqqa bormaydi. Oya. Qarshilik qilishingiz foydasi yo'qmi? Baribir boraman. Voy, uli. Endi bu ham bormadi boshimda. Ey. Ota bo'lib siz ham bunday gapirsangiz-chi? Sani kuching tilingda. Meniki boshimda. Xavotirama. Oling hech qayoqqa ketmaydi. Ketib borsa-chi? Ketmaydi. Sağdı, ben maşinen çetke alıp koyulayım. Mevke, bundan artık beri almayayım. İşkili bu arabayı remonttanken adam böyle değil mi? Haa. Bunu babam kayda gene geldi. Kim dedem kayda geldi? Şuna bileyim. 10 yıl. Kim ben 5 yıl. Rahmet. Keling aka. Qanaqa filmni qiziqtiradi? Poyma-poy bormi? Ha? Poyma-poy. Ayo, aka, u endi katta ekranlarda ketyapti, bir oilada chiqib qolsa kerak. Xohlasang ertaga yo'q, sana do'koningda bo'ladi. Qanaqasiga? Yo'li bor aka. Ha, peratmisiz? O'g'rimisiz demoqchisan-da? Yo'q, men biznesmenman. Ha, bitti film üstüde kinocularımız oylab yillab mehnat qilishadi. Siz bo'lsa filmni tayyorgina olib sotvormoqsiz. Bu o'g'irlik bo'ladi. Biznesmas, okey? Hozir kim o'g'ri emas, uka? O'sha oylab yillab mehnat qilayotgan kinochilaring o'g'ri emasmi? Hamma kinolari yo Gollivud, yo Bollywooddan o'g'irlangan. Shuni ko'rsatib yuboraymi? O'zim topib olaman. Biznesmenmiş. Alo. Zülfi, mana sitaforda mana o favorit onga qalsam seni ko'raman. Sitafor? Ha, sitafordagi turman yonsa ko'kchoq. Bilki qoshingni churman Zülfi. Xos hozir. Uf. Keldim. Yashin. Kinoga ham kech qoldi. Uzr. Ben seni dom kinoda kuturuyordum. Bir odaligini kayodan bilin mi? Buldu klas mı, yok mu? Ha, bu geç kaldım neyle. Ne mi kinoyken? Son gülaksı. Ha. Yakşam geç kalma. Nige? Zergelli kino.
Yürme sana zor kino kapışımı. O kara yen kino kez. Yine indiskeyim mi? Patruşka kılıp kino ge kırır mız? Kinodan çıkıp metro götürüp uyge. मरना यहाँ इन बाहों को इन राहों को छोड़िए छलिया जाए कहाँ माना दिल तो है अनाड़ी ये आवारा ही सही अरे बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं हर जन्म में रंग बदल के भावों के पर्दों पे हम खिलते हम है राही प्यार के odam sharmanda qilasan? O'ynaganlarim kelib ketsa nima qilay? O'zim ham hindlarga o'xshab o'ynaydigan bo'lib ketdim mana qara, chalte chalte. Bo'ldi qiling iltimos. Xo'p. Bilasan Zulfiya ertaga men Hindistonga ketaman. Nima? Men ketasiz? Ana Shohjahon og'aynim bor-ku, o'sha iltimos o'rtoq borib kelinglar deganiga mayli dedim, yo'dimi ketaman. Sizga Hindistonda pishirib qo'yibdimi? Endi bilasan-ku, og'aynim Shohjahon juda ham sodda bola. Begana yurtda adashib padashib qolmasligi uchun kimdir qo'ldan yetaklab yurish kerak-ku axir. Bo'ldi qilasizmi? O'shamanda. Sizga Aishvariya Ray Prisizimti bo'lsa bo'ldi-a? Xotiringizda qilmagin, bir haftada boraman-u kelaman. Zulfi. Zulfi emas, Zulfiya. Xo'p, Zulfi, Hindistondan nima olib kelingsanga shuni gapir. Hech nima. Hech nima? Juda ham bir ekan ham ishni qilsandi. Zulfi. Otoqda meni kutmaysanmi? San qanaqadir ilmiy ishing haqida gapirmading? Nima edi o'sha? Eng yaxshi ishga grant e'lon qilingan. Xo'sh. Boburiylar tarixini tanladim. Qiziqarli mavzu. O'shaning uchun Hindistonga ketyapman, og'ayni. Oo, to'g'ri qaror qabul qilsan. Hindistonga borib seni ilmiy ishingni bitirib kelarkanmiz de, o'rtoq. Bitirib kelaman. Voy bu, axir u yoqda musofir yurtda bo'lsang, bir o'zing ko'cha-ko'chada adashib qolishing mumkin, kimdir yetaklab yurish kerak-ku seni. Og'ayni, men u yerda ilmiy ishimni yozaman. Sen nima qilasan u yoqda? Menmi? Men? Ha? Shohirxon bilan uchrashaman. Shohruxxonni oldiga boraman-da, salom Shohruxxon deyman. U salom deydi. Keyin birga kinoda rol o'ynayman. Qarabsanki, Shohruxxon va Shokirxon degan kino tayyor. Zo'ra? Oh, mana senga atagim ortiqcha pulim yo'q, Shokir. Men o'zi eski Jigulimni sotib, zo'rg'a biletga pul topdim. Ukam, pulingga qarab qolgan joyim yo'q, o'zim pulim bor, og'irligim shunday. Uyingizdagi pulni qayerda? Ertadan ketgancha nima qilaman do'konda? Ha. Xo'sh, qachon ketamiz? Qancha tez bo'lsa, shuncha yaxshi. Masxara boz deb, menga ishonmaganlarga shunaqa isbotlayki. Albatta isbotlaysan, o'rto. Hamma qoyil qoladi. Ayniqsa ustingdan kulganlar bor-ku, kursdoshlaring chetiniydi. Aytgancha menga qara. O'zingga o'zbekcha, hindcha lug'at olgan. Mani senga tarjimonlik qilishga vaqtim bo'lmaydi. Kartaxi. Mani ham senga tarjimonlik qilishga vaqtim bo'lmay qolishi mumkin-da, og'ayni. Bo'ldi, xo'p, hazillashdim, bo'ldi. Faqat bitta savolim bor-da, o'rto. Ha, aytchini bitta. Haligi mobodo Shohruxxonning adresini bilmaysan? Nima? Sebo, topdingmi? Qidiryapman. Ippola qal. Topolmayapman, dadasi. Yaxshilab qidir. Qidiryapman, bu yerda hech qanaqa pasport yo'q. Mana, bo'ldi, topdim. Topgan bo'lsang, tezroq chiq, kelib qolmasin. Hozir. Mana, topdim. Yo'q. Hoy.
Ha? Hala durmadı mı? Yok. Var uyukat. Gaplaşı alışımız kere. Vay, neye uzuz uyukata kalmadı? Ya bol bol, gap kaytarma. Ha, hop. Şahcahan, tura kal oğlum. Keşke kalırsan, tur. Vay, vay ulay. Vay, vay baba. Hay dadası, gitip kaptı. Kalk git hadi, pasportu bende ku. Anası kaytar onu, kaytar. Avukat bererken mi şah? Bilmedim. Şakircan? Şakircan, turaka. Şakir. Çayı soğup kaladı. Şakir dedim ha? Yarım kişisi kino kora dedi. Çayı çıkmıyorsan mı tez rast o balda? Her gün iş ahvala. Tur yüzünü yok çek. Tur defan. Şakir. Vay, kırıp gene ketkire. Vay ulus kena qolay. Buvijon, mendan xavotir olmang. Men Hindistonga Shohruxxon bilan uchrashgani ketdim. Vay. Ohyo. Sonu kare. Ya yaz geldi mi? Bu yerde kış bu miydi? Hı? Ha. Hı? Aman. Doğru onun adresini bilmiş mi? Çok bana. Evet. Bana kızanı bakalım. Ha, bo'pti ya. Vau, mamuk bizlarni qara. Mana sumkalarni olib. Shunaqa bo'ldi, qilma, ichkariga kirib o'tir, anqay vurma, men hozir shu yerga kelaman. Ha. Bye bye. Ha. Namaste. Uzr, oyog'im tellab ketdi sal. Nafas olsun. Shohruxxon Om Shanti Om filmini davomini suratga olyapti. To'xta. Shohruxxon dedim. To'xta ukam. To'xta, please. Om Shanti Om deladingiz. Odam bo'la. To'xta ukam. Astanariso, bratam, to'xtagin shunda 1 minut, 1 minut. To'xtagin, 1 minut ko'p. Pakana, qattasan. O'zingga qarasang. Uzr, ammo lek, uzr. Om Shanti Om de Shohruxxon kino fiktirsin, lagin qo'y. Hayrete. Stop. Mana bir qarash. Shohruxxon kino. I am a disco dancer. Ya, mis
خونه است من به شاخه اونو تقیق بچه همه اکتر رو خطر رو ها شاخه خونه ادرسه بلامن بندر ترمینال سی شیده بندر ترمینال سی پوی پوی دیسکی که تو کاری پوی دیسکی که تو دیب من سوشم درک برک درک برک داری پوی دیسکی که تو چاپی I'm sorry. Sen söylemesen ne olurdu? Ne demedi mi şok ki? Hey. Poyuz kanı şok. Gitti. Ne geketedi? Ben kattım bile ben neye gitkendim. Gitti değil. Borun suvap kekülüm ki gitip kaldım. Ne yüklerimizi alkama değil mi de? Yani delim aklımız bir yerden kalakıp getemiz. Ama gel suvap kekeni vardı mı? Şahrukhan soramakçıydım. Soğuktu. Geçiriz Şahrukhan adırsın bilmiyorsun. Yok bilmiyorum. Ama öyle kal. Ben şok, hakket olsun soğuktu. Yok uzaylı bol şok bolar iş bundu. Evet şunup yet vatsam mı bu kendine? Anı ne yaptı? O izi yüklerimiz bilen bir gepliler hem keçti. Yaşı ne maktı indi? Ne maktı dedi yani inimesi bu sen get hoşken bize pulsuz yürü vuradı gel. Topar mı? Bu. Yok buyur Mumbai mi? Yaşı hem izlettin kalk gep koyanım bilmeyi durdu. Manya kare bit bildim olsun bak. Hazır menge gepirmeyi dur kop mu? Ay yaşı gepirmeyi ben sen hem gepirme. Ki menge yalıntmam yürüme. Çün değil mi? Çok. Çok sende. Yo, ben hiç düşünmeyim ben. Bir gün yurtta kanakıp, kanmasın. Ben de buldum. Vay vay, bütün ömür yapırken de. Sanki üzülme su var buldu. Beni ondan göre etraftan ışık gitmeyeceğim mi? Karan mazak tozu oğudu ki tuğumuz. Şahrak onan mı izi buruşayım? Beni şuna kaptığımızdan üstüne mazak aşırı etik etken. Şunu üçün zil izledi. Beni memleke hazır aşırı etik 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 Sardarjoy maqbarasi qarshisida turibmiz. U chor tarafdan qo'sh qavatli minoralar bilan o'ralgan bo'lib, bu Temuriylar me'morchilik san'atining Hindistondagi so'nggi namunalaridan biri sanaladi. Bu maqbara 1753-1754 yillari Navab Avadh tomonidan otasi Sardarjoy xotirasiga bunyod etilgan. Maqbarani tomosha qilishingizga biroz vaqt beramiz. Yengilgina tamaddi qilib olishingiz mumkin. Keyin avtobusda Agraga qarab yo'l olamiz. Toj Mahalga. Xo'pmi? Yaxshi. E'tiboringiz uchun rahmat. Janob, sizga yordamim kerakmi? Mijozing nozik u sentund. Men bir beadab telba. I'm sorry, what? Kechirasiz, nima dedingiz? Senga holimni qilmoq, ey pari ishor mushkuldir. Look, mister. Menga qarang. Bas qiling, hoziroq. Sayyoh bo'lsangiz, guruhdan ortda qolmay yuring. Siz bilan dunyoni chetiga ham ketishga tayyorman. Idiot. Telba. Excuse me, lady. Kechirasiz, xonim. Have we met before? Biz avval ko'rishmaganmizmi? No. Yo'q. And I hope bundan keyin ham ko'rishmaymiz degan umiddaman. Salom Hindiston. Oh, haqiqiy. Rani Mukherji. Yo'q. Ha? Aishwarya Rai.
Ey, yüklen taptayım yok mu? Ha, bilesem mi? Bizden de poiz bir oydan ki kaytarken. Vay vay ey. İçerim. Buldi. Kızıl cöğe kilodu yok. Kop kop. Mene mene. Vay kudayım ey şortlik. Please take your keys. Thank you. Vay maçta etiniz ama. Çok bundan tuzur ağıyor mudur? Eğer o şey poizden çüşüp kalmaganinde yükler yok olmazsa diye bundan yaşır o cöyde durardık, hop mu? Şimdi bütün umur yüzümge sakin. Ha, hop, bopte. Akvalini kare. Anıma akıptı. Bopte hemen şuna kıyırdı. Vay, kelavat bitti ama. Ha, bu bir kişilik hana yu. Ha, onda mani hanam kanı. Mani şu. Ha, onda sana hana yu kanı. Uff. Mani kalan, sani ya, mani ya, hanamız şu. Pulumuz yetmegeni için ikelemiz gibi bitti hana aldım, çün değil mi? Yakşım, kelavat bitti bu se. Sen katta yotasın. İkkalımız şu kravatı yatamız. Ne mi? Öyle bir kapı olsa mı? Mekman kanı kadınlar korkusun değil mi? Böyleydi. Jimmy, bu sanki 5 yıldızlı mekman kanımız. Bu yerde tamam suyu, hop mu? Eğer sen... Eğer ben poizden çıkıp kalmaganımda, bundan hem yakışır ağa gelsinse de yatardı, doğru mu? Haa, şuna kı. Yakışı. Sen bana gelişimi sekemiz, indir olsan ketimi. Değikli kocalarda bu nersi bok olsam eğer, uzun cevap verirsen, çün değil mi? Ketemem. Ketsin ketebilir. Kalk ketemem. Ketip olma. Dopte fakat narro yot. Hafe bulma, amelliyimiz. Sen ilmi işini öyle, ben iş kıdırıp topamam. Kaya odan topasın. Kan erteki şakar eğlenecek, çikine gidiş topalar orta. Hoş, kalay. Baratam oyla yaraştım. Dakşat. Kolini yapıyor. Emeğe kare diyalogin yotladın mı? Ha, yotladım. Ne meyken? Kartaje, buldu. Kartaje? Sevim bi, take one, two. Action! Ha! Hellemat nahi tume tume marzonga. Ha, pyariki, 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 kartoshka, nime? Cut! Action! Hellemat nahi tume tume marzonga. Ha, pyari, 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 kantra maradaki. Seven B 21 take 1 2 action. Ha, hizmet ne tu me tu me martunga. You want my girlfriend like this? Yes, I am going to take her with me. Nawa. Hey, karoti ke o. Oz. Man he, isha he, pul atalandar he. Kalın samlan bir raz burda kovalilu. Utur he. Çok. Man he, badam zar he, kokçan he, şkal he. Çakır mahallini ki. Çakır. Bir uzun mu ki? Stop. Numara diyetsen. Cinursun. Şok ne bakır. Kayardan bilemem ben. Okey, money, money. Oturmak et yapken bu sekereydi. Money, money. 21, take 1-4. Action. Ha! Hellemad nehi tu me tu me mardunga. You fight with me? No, no. Ha! Me tu kura sukra kardunga katka. Let's come on. Stop! Stop!
Bas yeter. Can gitti. Kale, bopladın mı? Zor mu? Ya. Bu filmde sorar geçişini haklamayman. Prodüser de az kılaman. Bunlar da istemeyen. Bu da kısın ki canı bu yerden. Malum tüm logo ne kaya diye? Ha? Tüm logo ne mera shooting pack up karva diye? Ne? Bura ne ayı ye kya lena haya? Can? Ha? Kam mangna hai de mene tümhe kam diya. Tümne meri bayan vaya di. Ha? Mera shooting pura band ho gaya hai. Ne madad? Get down from here. Sordi hep de bir yerden. Şahruh Khan bugün senden var geldim. Buldu de endi, kese durasan mı? Hadi rolge berilip ketip qolma. Sana deb yana pulsuz qoldik. Azart nima bo'laman de, nima qiling endi? Nima? Azart emas, jo'ja xolosda. Urushini qara, axir mahalla emas. Kubi yer, Hindiston, Shokir, Hindiston. Voy, o, buldu de, gapiraveradimi hadi? O'zim ham bilmay qoldim, qayerga tushib qolganimni. Andijonmi bu, Qo'qonmi? Hindiston bilaman. Vay vay gapirmayın da kadın. Sen vakti oturgen kodu yutken misin? Otur gaplaşa. Vay otur. Mali turup gaplaş orama. Ne miydi? Ben düşünmüyorum ama kız baru. Sen o zaman Şahruh Khan bile tanışmak istedin doğru mu? Hop. Şimdi Şahruh Khan'ı körs kim kan toğul geldi yani o zaman parot kıldın ki? Yok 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 ben saatte gerçeğini kutturmayın. Sınakta dursan senge kalak kılayım ben mi durur orama? Hop mu? A boşkış veren boru bana misalçı hoş beslik kısa böyle non yapsa böyle de hoş pişir. O hoş pişirse böyle de orta. Ve kereyi basatçı o zil pişir. Vay. Sarık gibi tükür çeşiyor. Bir gari çeşiyor. Bakı bakı. Yine neyse? Çeğendim. Bir sağlatıp kanı karayı. Ya jon nima bo'ldi o'rtoq? Tur o'rtoq chiqatinglatmadimi? Chaloq. Buni urvor mingdan menga to'g'ri ekan, shu. Dori borib shu yerga ketsa bo'lamidi balkim? Ha? Ya. Buni zaya vaqtda bo'lamikan, shu? Nega yig'la o'tiribsan? Bir haftadan beri bolamdan darak yo'q. Ana undan ko'nglim to'q. Bu nima deganingiz? Chunki u meni bolamdi. Buvi, buvi eshityapsizmi? Buvi. Avval pul tashlash kerak bunga. Hop, shuni gapirish shartmidi? Voy bu. Hozir. Mana ketyapman. Alo. Alo. Kötte hem yeri görürüm. Alo oye, selam aleyküm. Yaksın filan. Oy bolam. Bor musan? Kayırdasan? Oye. Ben sok selam etmen. Olayım mı? Hindistan'da mı? Oy. Hindistan'da ne mi var? Tiz uyge kayıt. Bana bir ağız gepleşin. Oye. Bana hatır o men. İçimi bitkazım bu arada. Bir manam soğungan ben. Hammasi yaxshi. Ey xotin. Voy bolam, ko'cha qo'yda ochni har qomadinglamish qilib. Ey, 500 ni zyateldamiz, oyi. Ovozingiz uzilib qolyapti nima gap? Shoq, shoq, mandan bu. Alo. Mandan bunga salom. Ha, ber bitta gaplashing. Ber. Voy Shohjahon. Alo, Shohjahon. Ber. Alo. Uzilib qoldi. Shule. O'qimagan. Ey rahmat senga. Ey uzilib qoldi, ayb mandami? Voy! To'y bo'ldimi? Ha, ko'rmayapsanmi? Yur qornimiz to'yib olamiz. Jin nimasan? Bo'l, bo'l, bo'la qo'y, yur, yur. Shoshma, shoshma, to'xta, Shokir. İltimos, Shokir. Nima? Har narsaga burningni tiqib, odamni sharmanda qilmagan. Xotirjam bo'l, o'rtoq gapi yo'q.
Voy bu, juda qashamatlik-ku. Bunaqa chiroyli to'yni hech ham ko'rmaganman. Ya qara qanaqa bir ichimli olib kelyapti. Yur ich ko'ringli nima ekan? Hozir ko'raman. Qani? What is it? Strawberry lemon with Okay. Yeah, no spirit. No spirit. No. Yes. No. Okay. Shoh bu mini sharbat ekan. Ich ko'raylik-chi. Taqro emasmi? Sharbat milliy. Okay. Dora ekan, ha? Strawberry milk. Mana qara, mana buni ham bitta totib ko'rmaymizmi? Qanday bo'lar ekan? Mazasi qanaqa ekan, qiziqib qoldim. Rahmat. Yaxshi bo'lsin. Yebilici. Voy, juda ham nordan-ku. Bo'lmadi. Mayli. Okay. Okay. Yebimu, yebilici. Okay. Thank you very much. Thank you. Yaxshi emas, kirsan to'yga mazza qildim. Ey, nima bilan yursang, kam bo'lmaysan. Yaxshi o'tiribsan shoh. Qayoqda yuribsan? Ish topdingmi? Ha? Zo'r ish topib, pul ham ishlab keldim. Mana ko'rib qo'y. Oho. Xonada Ruxsoniy manzara olganda, o'sha yerga boramiz hozir. Qanday topamiz uyni? Rikshaga o'tirsak olib borar. İltimos, yerda to'xtating. Pulingizni oling, rahmat. Voy, voy! Menimcha shu uy bo'lsa kerak manzil bo'yicha. Amit Ahmadjonning uyiga o'xshaydi-yu bu, a? Yo'q, nodir Ruxsoniy deb yozib qo'yibdi mana. Ha, familiyasi ham bordi, bilasanmi? Nodir Ruxsoniy Amit Ahmadjon. Good morning. Mr. Ruxsoniy is waiting for us. Yes. Assalamu alaikum. Welcome. You're... Please, come maramad, in. Maramad. Mehmat jollaga yendi kutib olinglar. Maramad. Ey, ketgunimizcha mana shu uyda yashasak bo'lmaydimi? Qara zo'rligini nima deding? Jihozlari ham menga yoqdi. Menga qara, bitta narsaga kelishaylik. Men gapiraman. Sen jim o'tirasan. Hm.
Namaste. Ve aleyküm esselam. Hayran bul Mengiz. Meni ajdodlarim o'zbeklardandir. Gerçi Hindistan'da yaşasam da aslida kamina o'zbekdir men. Endi o'zimni tanishtirishga ruxsat etgaysizlar. Men Nodir Ruxshoniy. Xizmatingizga muntazirman. Behad xursandman. Shokir. Shokir Mirzayev. Mani bu do'stim. Shohjahon bo'lajak professor. Mani do'stim. Nima olib keldim uni bu yerga? Kechirasiz. Zarari yo'q. Tanishganimdan mamnunman. Biz ham juda ham xursandmiz. Qani, marhamat. Rahmat. O'tir, o'tir. Xo'sh. Hindistonga qanday shomon olib keldi? Bilasizmi, men Boburiylar davriga oid ilmiy ish qilayotgandim. Kutubxonangizdagi tarixiy qo'lyozmalarni ko'rib tanishmoqchi edik. Bobur yurtidan ekansiz. Biz sizga albatta imkon yaratamiz. Rahmat. Faqat bitta savolimga javob bersangiz. Ilmiy ishingizda Bobur Mirzoni o'zbekistonlik deb yozasizmi yoki hindistonlikmi? Albatta o'zbekistonlik deb. Nega? Bobur Mirzo hayotining asosiy qismini Hindistonda o'tkazgan. Ha. Mana o'qishni siz afg'on qushi deysiz, to'g'rimi? Ha, afg'on qushi. U umrini Hindistonda o'tkazyapti, lekin baribir siz uni afg'on qushi deyapsiz. Javobingiz meni qoniqtirdi. Ha. Darhaqiqat, Bobur Mirzoning hayoti Hindistonda o'tgan bo'lsa ham, ota yurt vatan sog'inchi uni bir soniya ham tark etmagan. Ishoning, bu inson uchun juda og'ir bir tuyg'u. So'nggi savolim, nega shu mavzuni oldingiz? Bilasizmi, sohib? Biz bir asr istibdodda yashaganmiz. Mustaqillikka erishganimiz ajdodlarimiz qoralanib kelgan. Aslida biz ular bilan faxrlanib yashashga haqlimiz. Ularni nomlarini abadiylashtirish esa bizni oliy burchimiz. Ofarin. Ofarin. Juda teran fikr. Siz mutlaqo haqsiz. Ha, bunaqa ilmiy ishni olib borish uchun ay, nima turtasan? Ovqatlanib turish kerak-da, miya oziqlanadi shunda. To'g'rimi? Ana. Qani, marhamat. Dasturxonga marhamat. Sharmanda qilding. Jinni sanga qiliqlaring mana bu yerimga keldi, tushundingmi? Balkim boya gapdan gaplasharmiz. Sabr. Sabr. Ajdodlar tarixi mavzusiga qo'l urib, savobli ish qilibsiz. Shunday go'zal muhim ishga hissa qo'shish imkoni tug'ilganidan behad mamnunman. Bekechen keldimi? Ha, uydalar. Aypas kechsin. Xo'p. Sizni uchratganimizdan biz ham baxtiyormiz. Bilasizmi, sizlardan vatan isi ufurib turibdi. Vatanni sevinglar. Elni ardoqlanglar. Axir vatanni sevmoq iymondandir deb bejiz aytilmagan. Boburiylar tarixiga shukurroq kirib olganingiz sir. Dadajon, kel bolam. Va alaykum assalom. Mehmonlar kelishgan, kel. Xo'p, hozir. Shoqol qizim. Bu meni yolg'iz qizim, Mumtoz degan. Kechirasiz-da, zarur ishlarim bor edi. Mayli. Aytga buyurmaysizlar. Sizlardan uyaldi shekilli. U dil ardog'im. Onasi o'lganidan keyin o'ksimasin deb hatto uylanmadim ham. Yolg'iz o'zim voyaga yetkazdim. Mana yaqindan tanishib oldik. Nima yordam kerak bo'lsa, bemalol tortinmasdan murojaat qilaveringlar. Xizmatingizga tayyorman. Bo'ldi, endi har kuni kelib turaman. Xursand bo'laman. Sog' bo'ling. Rahmat. Yana ko'rishamiz. Sog' bo'ling. Mayli, xayr. Bob, xayr. Rahmat. Thank you.
Ani kızının ismini Mumtoz Begim dedim ha? Hmm, şuna kadar. Kızık ha? Namaz kızık. O Mumtoz Begim. Sen buysun Şahcahan. Sen hem Tacı Mahal kur vermeyeceğim mi? Sen ki fakat gel bursa. Lekin akımız verdiğim ha? Ko'zlar qanaqadir boshqacha jodusi borday. Eshitasanmi? Dede, kire vereyim. Ne yapar ha? Ne yemek mallardan kaçtın? Kaçkenim yok dede. Ona yine uzu sana. Bundan kora ularga yordam berseyim bolardı. Yordamımsız uzlar yemeyip deşedi. Ne yapar ha? Musafirlarga yordam beriş. Ham karz, ham farz kızım. İltimos, dede, axir boshqa ishim yo'qmi meni? Ertaga yo'q. Soat 9 da borib mehmonlar bilan uchrash. I'm fed up of him. Şoh. Nima deysan? Anu kichik qiz bor, oti nima edi? Mumtozbek. Ha, o'sha. Nima qildi? Ikkalamiz bitta karavotda yotganmiz, ko'rib qoldi. Qani o'zi? Chiqib ketdi hozir. Ha? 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 O'chi tu. Etkiga. Oyog'im qani? Ne kare? Onu çüntürüş kere, yaman fikirge barıp yürmezsin takın. Ha, ettim mi ben senge kop akıllıyla kurmakındım. Endi ozun çüntür. Ebobdi, indemeyiz, yürk ettik. Endi çoğu doğru çünede. Hi. Hello. Hello. Salam. How is it? Yaşı damal değiller mi? Avvalan bor eshikni ochib, uyqinglarni buzganim uchun uzr. Dadam sizlarga yordam berishini aytdilar. Xo'sh, mendan nima xizmat? Okay. Thank you very much. I will appreciate. Rahmat, sizga uchun minnatdorman. Menga qarang, bo'la qolinglar. Baraka topkaro. Kelganingizdan behad xursandman.
sizni yordamingsiz umuman hech narsa qila olmasdik. I don't have the time for all this. I have so many things to do. Give me just get down to work. Hey, men qarang. Agar vaqtingiz bo'lmasa, chi ketib yurishingiz mumkin bemalol. Qayoqqa ketaman? Shahar bilmayman u. Dekho Kavita, ye Premchand hai. Okay. Mujhe iske bare mein project karna hai. Chalo, main tumko madad dungi. Acha, chalo. Bor kechirim so'ra. Bo'ldi, qil. Ey, borsin. Ko'chirgan. Men nima qilaman? Ikki nam ketdi. Kechira, Shohrug'onning uyi qayerda? Ha, Abdusakanga yer. Ha, tushunganday bo'ldim, rahmat, rahmat. Turtib gap bas qaramasan, nima bo'ladi? Ikki mahbur kibarmi, kitob qaramasan. So this is it. This is our mission study. Dadam kelib bo'lsalar, bu farzandni topasizlar. Kitoblarni ko'pligining. Mana, senga shoh, olam olam kitob etagingga chiqqanicha ol. Oh, changligini. Mana vachirini bastiring. Baqsa, ishga kirishaylik. Xo'p, sen gapirotdi. Nima sad, beqiyos yordamingiz uchun mingdan rahmat sizga. Siz gapirotdi. Arzimaydi. A, sanga gapirotdi. Yo, nimaga arzimasa ekan, juda arziydi. Rahmat. Hadeb takrorlashga majbur qilmang. Arzimaydi. Nima masalaga ensemasmanmi? E? O'zlaring ham qo'llari yatmashingizni. Men ketdim. Yo, nima kerak bor? A, nima kerak bor? Mana asabimga o'ynab, mani jag'limni chiqarib, vijir-vijir qovuradi ikkalovi. Nima qiladi mani aralashtirib o'zini oshqona gaplariga? Bir unga qarayman, bir bunga qarayman, bir unga qarayman, bir bunga qarayman. Nima qiladi vabshe mani aralashtirib, to'g'rimi? Tushunyapsizmi o'zi mani gapimga? I'm sorry. Ha, shoh qani? U ichkarida. Ha. Sizlar nimaga gaplashmayapsizlar? Menga yoqmadi. G'alati yigit ekan. Ha, unda men yoqimman-da. Yo'q. Noto'g'ri tushundingiz. Inson sifatida deyapman. Ha. Boshlanishi yomon emas. Nimani boshlanishi? Boshlanishimi? Boshlanishi degani Nukanishni sizlar hozir birinchi urushasizlar, talashasizlar, keyin gaplashmaysizlar, keyin do'stlashasizlar, do'stlashganingizdan keyin sevishasizlar, sevishganingizdan keyin afsonalashasizlar, afsonalashganingizdan keyin sevgi afsonasidagidek bo'lib ketasizlar. Yo'q, yo'q, to'xting. Nimalar deyapsiz o'zi? Qanaqa muhabbat? Qanaqa bo'lardi? Masalan, hind kino filmlarida bor-ku, Vir va Zara. Juda ham izak fikrlar ekansiz, tushunsangiz-chi, axir kino boshqa, hayot boshqa. Voy, nima qildi? Mana hayotda ham bo'ladi-ku, misol uchun Shohjahon va Mumtoz begim. Hali unaqa sevgini uchratganim yo'q. Lekin uchratish xohlarimni deysiz? Ehtimol. Yana bilmadim. Unda ortingizga o'girilib qarang. U bir siz Zara. Haqiqiy hayot. Meni vaqtim tugadi. Dushanba kuni ko'rishamiz. Soatingiz chiroyli ekan. Iltifotingiz uchun rahmat.
Ko'rasan, bir haftadan keyin seni sevib qoladi. Shunaqa degin. Shunaqa. Mancha. Sen o'zi sevib qolding. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling Hozir opa, keling. Zebo ham uydami? Ha, uyda o'tiribdi, kiravering. Rahmat. Zebo ham. Ana, hozir boshladilar. Keling, o'tiring. Qani iloh, amin. Siz xotirjamlik, oliy salomatlik. Yaxshi to'ydingiz, Alloh akbar. Isonamamiz, sog'ligingiz yaxshi. O'zingiz bahoz, yaxshi yuribsiz. Bu bolalardan xabar bormi? Xo'sh. Kecha qo'ng'iroq qildi. Ha, tinchlikmi? Sog'inibdi bolam. Voy, aylanay. Uzoq gaplashdik, keyin uzilib qoldi. Ara, boshlan. Gap qolar. Shohjahon o'rta, kel xulilu. Jimotar. Voy bu. Chiroqni o'chir xulilu. Chalg'itayapsan, gapirmay turgin menga hozir. Og'zimni tikib qo'yaymi? Qaniydi, shunaqa qilish iloji bo'lsa. Yot, uxlaylik, ertalab ishga borishim kerak. Yo, menga qara, boshingni burkapmi, yon boshlabmi, amallab uxlagin. Yurtay qilmayapman-ku, ko'ryapsan, ishimni yozyapman. Vaqtimiz kam qoldi. O, geni, olim, professor, shamchiroq yoqib o'tir. Men shamchiroq yoqib o'tiraman. Ha, nima, men ishga boradigan odamman. Chiroq yoqdi, uxlamasang, ko'chaga chiqib uxlagin. Ertaga kun bo'yi tinmay ishlashim kerak. Yo, nima qilaytilmay ishlashing kerak bo'lsa, kerak bo'lgandan keyin ishlaysan-da, aytmand emas-ku. Pulni yo'qotgan kim o'zi? Zato professor o'sha ishlab topgan pulimga borasan, yeb olsan, ichib olsan, olim bo'lmoqchisan o'sha pulga, tushundingmi? Yo, chirchirani! Voy. Voy o'rta. Uchib ketdi. O'zidan o'zi, ha? Juda qat'iy nauchmayapsanmi? Dinamik saboqdan boshqa narsaga yaramaysan. Nima? Understand. Pulni qotgandan keyin ishlaysan-da, nima? Hello, please. Sama qadi, men jonimga deb ketdim. Kerak bo'lgandan keyin qaytaraman. O'chirasiz. O'chir. Endi nima qilamiz? Nima qilardik? Sani deb ko'chada qoldik. Balakat. To'g'ri omadsizman. O'zim ham afsuslanaman shunaqaligimdan. Na otamni ko'rganman, na onamni. Buvimlarni aytishlariga qaraganda otamga o'xshar ekanman. Qaydan balkim rostdan ham o'xsharman. Omadsizlik qismatim bo'lsa kerak o'rta. Har doim kulib yuraman, hazillashib o'zimni hammaga xursand qilib ko'rsataman. Lekin dardim ichimda o'rta. Mani kechir. Ah, hop dedim mi?
Zülfi, su içiyorsan buldu mu? Yuvar hemen. Şokur. Kan yanında kana kadar çoğalı oturttu. Ha? Çoğalı oturttu, kara, durur neyinden. Yakşı, Zatu. Oy. Zülfi mazakan o. Bilim, bilim kaptı kaptı. Kara şunu kara. Son içi buldu. Hayadan bileme. Etken ki zarra hem kep kolar. Zara? Ha, ertelep boraman duyduyu. Ha? Ha? Zara? Kayakka? Mehman kodaka baradiku. Selamun aleyküm. Salam. Yo, kesti ya. Mana og'aynim boru, sizni yaxshi ko'rib qolgan. Uni xafa qilmasiz, Mumtoz begim. Bo'pti, men ketdim. Ishga ketdi. Dadangiz qalaylar? Ha, yaxshilar, rahmat. Juda sog'. O'zingizdan so'rasak. Biz ham yuribmiz. Hindistonni sayr qilib. Ha. Ketdikmi? Ha, mayli. Ketdik. Yuring. Yuring. Bizda hozir qish. Sizlarda ham qor yog'adimi? Ha, ko'p bo'lmasa ham yog'adi. Bizda 4 fasl mukammal. Umringizda qor ko'rganmisiz? Yo'q. Yo'q, qo'ying, aldamang. Rosta. Ishonish qiyin. Qorni ko'rish kerak. Ushlab his qilish kerak. Chiroyli bo'lsa kerak. Qorni juda yaxshi ko'raman, ehtimol. Uni ko'rish qachondir nasib etar. Jon deb qorni ko'rsatgan bo'lardim. O'zbekistonga borsangiz. Taklif qilsam. Borasizmi? Borzugim. Agar bilsangiz, Boburning qalbini ezgan vatan sog'inchi bizning de yuraklarga shunday o'rnashganki, uni so'z ila ifodalash qiyin. Iloj qancha? Taqdir ekan. Biz Hindistonda tug'ildik. Shu yerda yashaymiz. Humoyun maqbarasi. U Hindistonning go'zal yodgorlik obidalaridan biri hisoblanadi. Uning tarixidan xabaringiz bo'lsa kerak. Ha, u Boburning ma'rifatparvar o'g'li. Ha, to'g'ri. Humoyun Mirzo og'ir dardga chalinibdi. Uning dardiga hech bir chora topilmabdi. Farzandining kuyib o'rganishiga toqat qila olmagan Bobur shoh Humoyunning boshidan 3 marta aylanib, har qancha darding bo'lsa, men ko'tardim debdi. Shundan so'ng Humoyun sog'ayib oyoqqa turibdi. Otasi esa olamdan o'tdi. Ha. Bilasizmi, Shohjahon? Sayyohlarga shu rivoyatni hikoya qilganimda har safar hayajondan titroq bosadi. Axir inson muhabbati ilohiy tuyg'u. Shunday emasmi? Ya?
Assalomu alaykum. Shohruxonning uyimi? Ha, shunday. O, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mehmon keldi mana. Keting, bitta kiraman chiqaman. Yo'q, yo'q, mana nima kechdi? To polis bilan unga. Shunda kirib chiqaman nima? Mumkin emas, qoching, keting. Ha, keting dedim. Voy, voy. Hop, hop. Jay, jay. Ruxsatsiz mumkin emas. Hop, baqirmang. 10 minut. No. Yo'q. Yo'qmi? Yaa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 
Men! Katta rahmat. Nima uchun? Yordamingiz bilan ilmiy ishimni deyarli tugatdim. Hamma ishni o'zingiz qildingiz-ku. Men bor yo'g'i yordam berdim xolos. Shunchagina. Demak biz do'st bo'la oldik, to'g'rimi? Ha. Siz yaxshi do'st ekansiz. Siz esa yo'q. Nimaga? Yaxshi do'st nafaqat yordamini, balki yuragini berishga tayyordir. Janob, ehtiyot bo'ling. Siz o'tib bo'lmas chegara ustida turibsiz. Chegara? Yana bir og'iz qaltis gapirsangiz, bu chegarani buzgan hisoblanasiz. Gapim tushunarlidir? E'tiboringiz uchun. Siz aytayotgan chegara umuman yo'q, shunday bo'lgach qanday? Qanday buzish mumkin yo'q narsani? Agar do'stlik chegarasiz bo'lsa, uni oxiri qayerda? Uni oxiri yo'q. Faqat shirin davomi bor xolos. Bunisini esa o'zingiz his etgandagina tushunasiz. Siz o'zingiz his etganmisiz? Hozir ham his etib turibman. Balki uyga kirarsiz. Dadam juda xursand bo'ladilar. Ha. Yo'q, uzr. Haligi meni Shokir kutyapti. Bugun birga restoranda ovqatlanmoqchi edik. Shunga yaxshi, mayli. Xayrli tun. Xayr. Men uyga kira qolay. Mayli. Yaxshi o'tiring. Bye.
Jazarra bilan ishing yaxshiga o'xshaydi. Og'ayning bilan ishing ham yo'q. Voy, nimaga ishim bo'lmaydi, Shokir? Seni o'ylamaganda bu yerga umuman kelmasdim-u. Nimaga unaqa deysan? Hech ham bilmayapti-da. Sen o'zingni xursand qilib yuribsan. Shokir, qonim ochib ketdi. Yaxshi, aybim kech qolganimmi? Senga baribir, hech kimni o'ylamaysan. Meni qonim ochib ketdi, seni kutdi, bildingmi? Menga qara, o'zingni bosgan atrofga boq, tabiatning go'zalligini ko'r. Osmon, daraxtlar, havodan nafas ol, kul. Qushlarni sayrashinchi. Qanaqa qush? Qushlar uxlab bo'lgan. Bitta bizni yuribmizdi. Uyimni sog'indim. Men ham sog'indim, xo'p, bo'ldi endi. Sen nima qilsang qil, men bir amallab uyimga ketaman. Bugunni sog'indim. Ey, kemaga tushganda jonivar, birga keldikmi, birga ketamiz. Shokir 47 degan, 41 ga ham chidaysan endi. Ishimam yakunlandi. Qachon qaytasiz? Ertaga. Chinarli. Keling. Mumtoz begim. O'zbekistonga men bilan ketarmidingiz? Ilojim yo'q. Agar xohish bo'lsa, ilojini topish mumkin. Nahot yana ko'rishmasak. Yurtingizga qaytib ketayotganingizdan xursandsiz. To'g'risini aytsam, qaytib ketayotganimdan xursandligimni ham, xafaligimni ham bilmayapman. Qiziq, yuragim ona yurt tomon talpinyapti-yu, ayni paytda o'zi go'yo mana shu dengiz bo'yida. Sizga katta rahmat, sohib. Mumtoz begim, meni yolg'iz farzandim. Uni o'zimdan yiroq bo'lishini xohlamayman.
ota yurtum, mukaddes vatan, bağrında yaşaş nasip etmedi. Ama uzakta bolsam da, işkin, seni sağınçı ile yaşamaktaman. Siz? Ha, tayyorman. Unda boshlang. Sarkarda, shoir, olim, zaxirida Muhammad Bobur nafaqat O'rta Osiyoda, balki butun jahon tarixida beqiyos o'rin egallaydi. Insoniyat tarixida Bobur mirzochalik shaxsiy imkon, iqtidor va fazilati mukammal kishilar juda kam uchraydi. Birinchi o'rinda u shoh, Boburiylar sulolasining asoschisidir. U Hindistonda Temuriylarga xos ulug' bunyodkorlik an'analarini davom ettirdi. Shoh Boburning muhtasham qasrlar tiklash, ariq kanallar qazish, bog'roqlar bunyod etish, adabiyot, ilm-fan rivojiga homiylik qilish, elni adolat bilan boshqarish singari fazilatlari keyinchalik hindlarning atoqli davlat arboblari tomonidan ijobiy baholandi. Shoh Jahon Burxonovning ilmiy rahbari sifatida biroz gapirsangiz. Boshlayman? Ha. Ha, rahmat. Bilasizmi, bizi oliy o'quv dargohimiz juda ham bag'rikeng oliy o'quv maskanlaridan biri. Bizni dargohimizda juda ko'p talabalar tahsil oladi. Shularning orasida ayniqsa shogirdim Shohjahon Burxonov alohida ajralib turadi. U o'zini iqtidori bilan boshqa talabalar ichidan yaqqol ko'zga tashlanadigan bola bo'lgani uchun hamma hurmat qiladi. Endi bugungi yoqlagan ilmiy ishida shaxsan men o'zim boshchilik qildim. Ko'pchilik domlalar, professorlar umuman ishonishmadi bilsangiz unga. Lekin shaxsan men ishon. Va alaykum assalom. Mana qalay, vijdon yaxshi yurtdimi domla? Rahmat. Bu qani endi shunaqa talabalarimiz ko'paysa. Rahmat sizga domla. Mazza qilib qor o'ynaysiz, lekin oldindan aytib qo'yay, sovuq qotsangiz mendan emas. To'xtanglar, qayoqqa ketyapsizlar? Voy professor! Grant olgani bormaymizmi? Voy, eshitasanmi?
Dükkan açmakçıydım yenge. Ama öyle ki onlarımız. Alo. Boş hokkireke. Ha, Zülfi, hop dedim. Ertege bor elle. Vay vay, ne